xalq dardi va tashvishi bilan yashash odamiylikning eng oliy mezonidir. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi lozim. Xuddi shu tamoyillar asosida kuni kecha Ellikqal'a tumanida sayyor qabul o'tkazildi. Batafsil ilk lavhamizda. Beg'am va betashvish hayotda surur yo'q. Nimadir ko'ngilni o'rtab, fikrni tinch qo'ymasligi kerak. Agar bundan hamma muammoli yashash kerakmi degan xulosani chiqarsangiz, yanglishasiz. Sizga to'la-to'kis tushunarli bo'lishi uchun bu mavzuga so'zimiz oxirida yana qaytamiz. Inson bu hayotda yashar ekan tashvishlarni, turli xil muammoli vaziyatlarni boshdan kechirishi tayin. Biroq siz u biz yashayotgan jamiyatda u xoh yashash sharoiti og'ir inson bo'lsin, xoh imkoniyati cheklangan inson bo'lsin, davlatimizning bor e'tibori ularda. Bugun Ellikqal'a tumanida Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Abezov hamrohligida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasidagi xalq qabulxonasi vakili Jengiz Ubinniyazov Boston shahri hududidagi mahallalarda yashovchi ijtimoiy himoya muhtoj oilalar holidan xabar olib, ular bilan suhbatdan bo'ldilar. Tabiiyki, muloqotlar jarayonida ularni qiynayotgan muammolarni o'rgandilar va aksariyatini hal qilishiga erishildi. Xonadonlarga tashriflar jarayonida tuman hokimi tomonidan sovg'alar ham topshirildi. Ma'lum bo'ldiki, aholi orasida aksariyat muammo bu ishsizlikdir. Aholi tarafidan ko'tarilgan har bir muammo shu joyning o'zida ro'yxatga olindi. Shuningdek, xonadon vakillari bilan suhbatlar o'tkazildi. Shuningdek, xonadon vakillari bilan suhbatlar o'tkazgan mutasaddiq vakillar o'zlarining taklif va tavsiyalarini ham bildirdilar. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalardan biri Go'zal Xudoybergenova. Oldinroq tikuvchilik bilan shug'ullanish uchun tikuv mashinasi so'rab murojaat qilgan edim. Bugun menga tikuv mashinasi olib kelishdi. Bundan juda xursandman. Endilikda qizlarim bilan birga tikuvchilik qilib, o'z daromadimga erishaman, deydi u biz bilan suhbatda. Mana bugun tumanimiz hokimi va respublika xalq qabulxonasi vakillari kelishdi. Moddiy yordam so'ravdim. Ondan tikuvchilik mashinasini zarurligini aytdim. Shu sababdan moddiy yordam qilishyotir hammasini. Rahmat. Darhaqiqat, hal qilib bo'lmaydigan muammo yo'q, faqat yechimi vaqt talab qiladigan masalalar bor. Bu kabi masalalar esa faqat shuning o'zi bilan cheklanmaydi. Bartaraf etilishi kerak bo'lgan muammolar aslida talaygina. Kunning ikkinchi yarmida sayyor qabullar Ellikqal'a tumanining ovul hamda mahalla fuqarolar yig'inlari aholisi bilan uchrashuv doirasida davom etdi. Sayyor qabul yoshlar Unda ishtirok etgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasidagi xalq qabulxonasi vakili Jengiz Ubinniyazov bugungi global vaziyat, o'tgan 6 oy muddatda xalqimiz og'ir sharoitni boshdan kechirgani haqida ham alohida to'xtalib o'tdi. Safar kelsin, bir ko'zim quvonadi. Misolda o'tgan safar keldik. O'tgan safarlar bugun kelganimizda boshqacha zotlar ko'ryapmiz. Rivojlanib boryapmiz. O'tkazilgan sayyor qabulda tumanning ovul, mahalla va shahar fuqarolar yig'inlari aholisi tomonidan elektr energiyasi, gaz va suv ta'minoti yetkazib berish, shuningdek internet tezligini oshirish va tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun imtiyozli kreditlar hamda bandlik masalalari bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Albatta, barcha muammolarni ham joyida hal qilindi deb bo'lmaydi, biroq hammasi tegishli tashkilot vakillari tomonidan ro'yxatga olinib, o'rganib chiqish muddatlari belgilandi. Lab berildi. İkinci grup nagrani yakında nagrani kaçtardım. Altı mert ayağımda operasyon falan. Bayağı da yetmeden farzandım var. Minç girimden ıskanı açmakçıydım. Kurtiyazlı kredit sonra raçete kettim. Shuningdek, sayyor qabulda ishtirok etgan bir guruh yoshlar ham o'zlarining murojaatlari bilan chiqdilar. Bu yerda ham yoshlarni qiynayotgan ishsizlik masalasi yana bir bor ko'tarildi. Biz odatda o'rta maxsus ta'limni tamomlagan yoshlarga kredit ajratib, ularni tadbirkorlikka jalb qilish masalalarini ko'rib chiqqan bo'lsak, bu galgi sayyor qabulda oliygohlarni tamomlagan yoshlarning ham hali hanuzgacha ish izlab yurganlariga guvoh bo'ldik. Men shu 2020 yil Toshkent davlat agrar universitetining ingliz tilini suv xo'jaligi va meliorasiya ta'lim yo'nalishi bo'yicha tugatdim. Shu mutaxassislik bo'yicha kompaniyalarga ishtirok borganda hozircha bo'sh o'rin bo'lmagani sababli 3 oydan keyin ishsizman. Shu masalani ko'rib berishim
Ushbu ko'tarilgan masala tuman hokimi Saydamat Saydalimovich Avezovning ko'rsatmasiga binoan shu joyning o'zida hal qilinishiga erishildi va yoshlar mutaxassisliklari bo'yicha ishga joylashadigan bo'ldilar. Ammo baribir bir savol qoladi. Nahotki ish so'rab tashkilot va korxonaga murojaat qilgan yoshlarni mutaxassisligi bo'yicha ishga qabul qilishlari uchun tuman hokimining ko'rsatmasini kutishgan bo'lsa, axir yosh kadrlarni tayyorlash ertangi kunga e'tibor degani-ku. Aholi orasida bu va bu kabi muammo va masalalar ko'p. Ularning ba'zilarini joyida hal qilish mumkin, to'g'ri. Ba'zilarini hal qilish biroz vaqt talab qiladi. Ammo bu hech qachon hal qilinmaydi degani emas. Ana endi so'zimiz boshiga qaytamiz. Beg'am va betashvish hayotda surur yo'q. Qaysidir muammoning yechimi uchun kurashayapmizmi? Demak, biz yashayapmiz, ya'ni hayot uchun kurashayapmiz. Hayotimizda katta muammo bo'ladimi, kichik muammo bo'ladimi, biz hammamiz birga kurashishimiz lozim. Zero, muammolarning sababchisi ham, yechimi ham o'zimizmiz.